Uçelesin üçte cüge geçişle izler. Üçte de geçişle ne de polvallar. Uçelesin bir tane spalnik vurma 200 misin diye taşlar gelir orasız. Üçte de geçişle. Uçelesin. Hakan uçelesin hem artıyla mı gitle? Uçelesin üçte cüge geçişle. Bayılı mı gitler? Orasını 20 metre ot. Bir spalnik vurma 200 misimdir. Hareket kılavuz polvallar. Üçte de gedeşler adı. Uçele tekemizim. Uçele tekemizim. Bitti spalnik vurma 200 misimdir. Hareket kılavuz. 16. 17. 18. merre salımları. Bugün Samarkand viloyatının katta qo'rg'on tumani. Qorako'lcha mahallasi, Xudoyqulobod qishlog'ida yashagan, yashaydigan Umirovlar ko'p kerisi bo'lyapti polvon. Umirovlar ko'p kerisi. Umirov Joroqlagovning farzandlari, Jahongirjon Sodiqjonlarning farzandi. Sherbekjon, Elbekjon, Olchinbeklar ko'p kerisining 16, 17, 18-chi marra solimlarga tegadashlangan. Qani bir ishtagamiz ko'tarildi. Bir spanlik orpa. 200 misim maydon markazidan kelyapti polvon akam bu. Qani ikkiladagamiz baravar kelyapti. Qani halollaysan polvon akam oxirigacha. Qani Oltinbek. Ovozini bersin. Xushyor bo'l. Qani ikki ishtagamiz ham kelyapti polvon akam bo'ling. Qani halollang polvon halollang. Qani halollang polvon. Qani samondan sajrab tashlang. Qani akam. Qani akam bo'ling polvon qani. Ajratib tashlang. Umar bersin, omon bo'lsin, sog' bo'lsin, omonlarni bersin. Birinchi takamizni polvoni, Samarqand katta qo'rg'onni polvoni. Birinchi takamizni polvoni Samarqand katta qo'rg'onni polvoni Oltinbek polvon omadlarni bersin. Baxtiyor raisning bolasi Oltinbek polvon omadini bersin. Shahzod Kemazning katta qo'rg'ondan Shahzod Kemazning Gerkules nomli otlari bilan Samarqand katta qo'rg'on Shahzod Kemazning Gerkules nomli otlari bilan Oltinbek polvon bir spanlik ko'rib 200 misimga tashladi. Omadini bersin. İkinci takımızın polvonu Samarqand katta qo'rg'on. Markisning polvonu Davron polvon omadlarni bersin. Davron polvon. Samarqand katta qo'rg'on Tarnov. Ellur bo'yning Erketoy nomli otlari bilan Davron polvon tashladi. İkinci takımız, üçüncü takımız kelyapti Qarmalon akam bo'ling. Mashhur oltin baliqchi otegasi Teshabomni bolasi Davron polvon omadlarni bersin. Davron polvon. Hey, ko'rpangni ham olib kel Davron. Bir spanni ko'rib 200 misim. Qani? Qani akam bo'ling polvon halollang. Qani halollang polvon. Qani standart vaziyat. Qani halollang polvon halollang. Oxirigacha makkam bo'ling. Qani hareket qiling polvon akam bo'ling. Qani bir spanlik ko'rib 200 misim uchun takamiz. Qani makkam bo'l. Qani keldik makkam bo'l. Shokir aka hisobmi? Omadini bersin. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin, omadlarni bersin. Traktor ayding. Texnika tezlashtiring. Qurama, oynalayin, qurama yo'q.
sevde yaşam öler aytmayın. Ama haberini versin. Üçüncü tekemizi paluva mı? Gelin bulun, çardakla gelin. Üçüncü tekemizi paluvanı gefem. Barış benlik yorba 200 misim salın birasız. İyi gitler. Ama haberini versin. Cezzak, Gallarar, Gülçembarını paluvanı, Tayson paluvanı haberini versin. Tayson Balvan, Cezzak, Allaral Gülçember, Tayson Balvan, Koçrabat'tan, Ali Çirekat ve Gettin. İkisi de gördün. Ali Çirekat ve Gettin, Kuralın omlatları bilen de işledi. Amadlarını bilsin, Samarkand Koçrabat, Ali Çirekat ve Gettin, Kuralın omlatları bilen. Cezzak, Allaral Gülçember'in Balvan'ı, Tayson Balvan, amadlarını bilsin, Tayson Balvan. Allaral Gülçember. Barış Benli görbe 200 misin kardeşlerdi. İkide de kardeşler gelesler ikilesiyem. Bari gelen 200 misimdi. İkide de kardeşler yaptı. İkile tekemizim. Bari gelen 200'di. 19. 20. barra salımları. Muzaffer Ekim. Omadlarını bilsin. Muzaffer Ekim bozarı bizi kadırdanlarımız. Hani bir iştekemiz götürüldü. Hani bir iştekemiz. Samarkand gette korkan bir iştarık adlı paluanı hikmetinle paluanla deki. Kanı hikmetinle paluanla kim bu? Kanı bir gelen 200 hikmetinle paluanla kim bu? Kanı! Ama adını versin. Aman bozun, sağ bozun, amadlarını versin. Samarkand kette korkan beşler katlı paluan, hikmetli paluan. Samarkand kette korkan paluan, TV Bekzat paluanın Adidas namlatları bilin. Samarkand kette korkan. Bergilen 200 mesimge. Samarkand kette korkan beşler katlı paluan, hikmetli paluan, amadlarını versin. Hikmetli paluan, Samarkand kette korkan paluan tipi, Bekzat paluanın Adidas nomli atları bilen, bergilen 200 mesimge, sünnetli paluanlı farzandı, Bekzat paluanlı şagirdi, hikmetli paluan da işler omadlarını versin. Kanı, ikinci tekemizden kurtarıldı paluan mekken bolin. Kanı hallayın balonu ahır geçemek kim? Takeyir'de. Kanı inkey balonlar. Kanı kütar. Takımların dolmasın balonlar. Kanı çöp iyiler. Kanı. Kanı kütar balon. İnkey. Balvanlar. Hani. Hani kadar balvanlar. Hani. Hara, hara
harakat qiling polvonlar, harakat qilinglar. Qani ko'taring polvonlar, eng keng. 1.200 ming so'm maydon markazida. Qani ko'tar polvon, ko'tar! Qani takamiz ko'tarildi polvon. Taka ko'tarildi 1.200. Qani halollaysiz polvon, oxirigacha mahkam bo'ling. Qani mahkam bo'ling, polvon mahkam bo'ling. Qani halollaysan polvon mahkam bo'l. Qani oxirigacha mahkam bo'l polvon, qani. 1.200 ming so'm. Maydon markazidan chiroyli kelyapsan polvon mahkam bo'l. Qani halollaysan, halollaysan. Qani samonga to'g'rilab polvon mahkam bo'l. Qani mahkam bo'l polvon, oxirigacha mahkam bo'l. Qani halollaysan, halollaysan, oxirigacha mahkam bo'l, mahkam bo'l. Qani keldik, qani. Aylantirmasang hisobmas. Aylantirasan. Tashlama, aylantirib o'rgiltirib kelasan. Aylantirib kelasan, tashlama. Pastagilar. Sizlardan so'ramaymiz aka. Diyonbegi bor o'rtada, mana to'y egalari. Aka, bitta narsa, yoshingizni hurmatga olib beraman. Lekin bundan keyin borki, bunday tashlasangiz bermayman. Otam bu ot bilan tashlasangiz ham. Aylantir degandan keyin, bir 100 metr, 150 metr aylantirib keladi aka. Maylimi? Eshitdingizmi? Vadaqranishdan Sheralbomizning yolg'iz bo'ri nomli polvon otlari bilan. Sheralbomizning yolg'iz bo'ri nomli otlari bilan Rashid polvon omadir bersin. Rashid polvon. Tortib olib solganingizga qarshilik yo'q polvonlar. Aylantiring. 2 metr aylantirib tashlasangiz keyingi safar bermayman aka. Eshitdingizmi? Polvonlar. Aytmading deb armonda qolma. 9 e'lon qilaman. 21-chi kun. 21-chi marramizga 9 e'lon qilaman polvonlar. Polvonlar Polvonlar otlaringni almashtirib ayil pistoningni mahkamdor 9 e'lon qilaman. Mana akalarim niyat qilgan ekan, solimda 9 da katta kichkinasi bo'lmaydi polvonlar. Bir sarga, bir gilam, bir spaylik ko'rpa, bir kambilik madon idishlar jamlanmasi 400 ming so'm deb tashlab kelaveramiz polvonlar. Qani harakat qilamiz. Polvonlar harakat qilinglar. Harakat qilinglar polvonlar. Sherbekjon, Elbekjon, Olchin beklar ko'pkarasining 21-chi marrasi. 21-chiga 9 polvonlar. Qani? 9. Bir sariga bir gilam. Bir spanli ko'rpa, bir kampilik madon idishlar jamlanmasi 400 ming so'm polvonlar. 9 bo'ldi xudo xolasa. Qani sundur polvon, qani jilon qo'yar otash, qani 9 kelyapti polvon, mahkam bo'ling, qani 9. Omadini bersin, omon bo'lsin, sog' bo'lsin, omadlarini bersin sundur polvon, omadini bersin sundur polvon. 21-chi marramizga 21-chi kun 9 ga tashlandi sundur polvon. Doktor bo'lmoqani, doktor bo'lib keling, bayoq keling.
Omadini bersin. Sundar polvon Samarqand katta qo'rg'onni polvoni mashhur polvonimiz Sundar polvon. Omadini bersin. 1-9 ga. 1-9 ga Sundar polvon boshladi. Bir gilam, bir sarika, bir kampilik madonna dishlar jamlanmasi. Bir spanli korpa 400 ming so'mga. Azarbayjonning Balgarka nomlodlari bilan Samarqand katta qo'rg'on Aziz Yemchining Balgarka nomlodlari bilan Samarqand katta qo'rg'onning polvoni Sundar polvon omadlarini bersin. Sundar polvon 1-9 ga tashladi. Omadini bersin. Sundar xudo xolasa Sundar polvon ringga qaytdi. Sundar polvon ringda. Sundar polvon omadlarini bersin. Aziz Yemchining Balgarka nomlodlari bilan reklama qilib 1-9 ga Sundar polvon tashladi. Qani? Qani ko'tarildi polvonlar sarki 200 ming. Qani Rashid polvondagi. Yolg'iz bo'ri bilan kelyapti Rashid polvon. Bir sarki 200 ming so'm maydon markazidan chap qanotda Rashid polvondan taker geçdi. Qani ko'tar polvonlar. Qaniki 22-chi marramiz. Bir sarki 200 ming. Ko'tarildi polvon makan bo'ling. Qani Samarqand katta qo'rg'on Abdusoy Dilshod polvondan ekan. Qani Dilshod polvon makan bo'ling. Qani Dilshod polvon makan bo'ling. Qani halollang Dilshod polvon. Bir sarki 200 ming so'm. Qani makan. Qani! Qo'lni jirab tashlang. Qani omadini bersin. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin, omadlarini bersin. Samarqand katta qo'rg'on Andoqning polvoni Dilshod polvon omadlarini bersin. Dilshod polvon. Navoiy Qiziltepadan. Omadini bersin. Bir sarki 200 ming so'mga Samarqand katta qo'rg'on Andoqning polvoni Dilshod polvon omadlarini bersin. Navoiy Qiziltepadan. Umar doktorining 4-9 nomli otlari bilan. Ikkitadagi ortinglarda. Ikkitadagi. Qiziltepalik Dilshod Rahmonov, qadrdon akamiz Dilshod Rahmonovdan chiqqan 4-9 bu. Qadrdonimiz Eldor Abdullayev choptirdi buni. Ibrohim Domilli 202 otigasi choptirdi. Xudo xolasa mana Navoiy Qiziltepalik Umar doktorining mashhur 4-9 nomli otlari bilan Dilshod polvon bir sarki 200 mingga tashladi. Bu 4-9 ga bizni Bunyod Amaksayevlik qiladi. Elbekjonni rahbarligi ostida, Elbek polvon rahbarligi ostida. Ikkalasini ham 500 ming, yarim milliondan deb tashlab kelarasiz. Bir to'pkarim tempini ko'tarib olaylik, intrigani oshirib olaylik. Ikkala takamiz ham 500 ming so'm, yarim million so'm. Polvon. Qani ko'tarildi 1.5 million. Qani Alisher polvon makkama davoyi. Qatirchi balshilikni polvon Alisher polvondagi qani. Qani halollaysan Alisher polvon makkam bu. Qani halollaysan Alisher 500 ming yarim million qani. Omadlarini bersin. Davoyi qatirchi balshilikning polvoni Alisher polvon, Burxon polvonning bolasi. Davoyi qatirchidan tadbirkor qadrdon akamiz Bobur Asadovning Bobur Asadov emasmi? Kattaqo'rg'on bilmayman. Kattaqo'rg'onning otimi? Omadlarini bersin Alisher polvon. Bundan keyin otni minganda egasidan so'ra tanishib o'y egasi bilan. Omadlarini bersin. Navoiy qadrchi balshilikni polvoni Alisher polvon Burxon polvonning bolasi.
Omadini bersin. Birinchi takamiz otlari bilan. Kattaqo'rg'on Payshamarov xona chiqaramizning koordinat nomli otlari bilan. Alisher polvon omadlarni bersin. 500 ming, yarim million so'mga tashladi. Qani ko'tarildi ikkinchi takamiz. Qani halollaysan polvon 500 ming so'm, yarim million so'm kelyapti maydon markazidan. Qani halollaysan polvon makkam bu. Qani makkam bu polvon oxirigacha. Qani keldik makkam bu 500 ming, yarim million qani. O'tib ketyapsan. Doston polvon zamonga yetmay qoldi. Qani ko'tar polvonlar. Aylantirasan. Yo'q bo'lmaydi. Aylantirasan. To'g'ridan to'g'ri doston polvon surib tashlash mumkin. Qolganing 200 metr aylantirasan. 200 metr to'g'ridan to'g'ri doston polvonga mumkin. Qolganing 200 metr aylantirasan. Jizzax g'allaroldi polvoni doston polvon chiroyli bosib keldi, somonga tushmay qoldi. Chiroyli keldi mehnat qilib. Doston polvonga to'g'ridan to'g'ri mumkin. Qolganing aylantirasan. 200 metr pastga olib ketasan. Aylandir. Qo'yvar jiloni bo'ldi. Jiloni qo'yvar polvon. Jiloni qo'yvar. Aylandir pastga ayda. Olib ket pastroqqa. Pastroqqa olib ket. Yetaklama ey ko'k shapka. Omadlarni bersin. Diyonbek hisobmi? Omadlarni bersin. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin, omadini bersin. Hozirgi 24-chi marramizga. Bobur Shoh polvon, Samarqand ishtixon Ko'ktepani polvoni Bobur Shoh polvon omadlarni bersin. Qaraqlidan Vali Qassob otlari bilan. Oltinoy nomli otlari bilan. Qaraqlidan Vali Qassobni Oltinoyi bilan. Bobur Shoh ishtixonni Bobur Shohi. Ishtixon 8-chi mart Qaraqli. Samarqand ishtixon 8-chi mart Qaraqlidan. Omadlarni bersin. Vali Qassobning Oltinoy nomli otlari bilan. Bir yarim ikki metr yetmay qoldi somonga. Chiroyli mehnat qilib keluvdi. Qara, ikkita degada ishlaysiz. Ikkalasi ham bittadan spalli ko'rpa. 200 ming tashlab kelavering. Ana ko'tarildi birinchi takamiz. Birinchi takamiz kelyapti maydon markazidan polvon makkam bu. Qani halollaysan polvon makkam bu. Qani makkam bu. Qani keldik zamondasan qo'l ajratib tashla. Uzib tashla polvon chiqib ketyapsan. Uzib tashla chiqib ketyapsan. Qani. Omadini bersin. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin, omadlarni bersin. Yashga polvon omadini bersin. Samarqand katta qo'rg'onni polvoni Yashga polvon. Chimboyobod pastarg'om Yashga polvon. Chimboyobodni polvoni Yashga polvonga bir spalli ko'rpa 200 ming so'm berasiz. Baynaldan Muzaffar polvon otlari bilan tashladi. Oq kaptar nomli otlari bilan. Baynaldan Muzaffar polvonning oq kaptar nomli otlari bilan. Yashga polvon Chimboyobodni polvon omadlarni bersin. Zulfiqor polvonni o'g'li. Omadlarni bersin. Azam polvonni Bundan oldingi marralarimizga Navoiy Xatirchi Balshevikning polvoni Alisher polvon omadlarni bersin. Uchqunboyning koordinat nomli otlari bilan. Uchqunboyning koordinati bilan 500 ming, yarim million so'mga Alisher polvon tashlab omadlarni bersin. Yo'ydesaxali, qani, ikkinchi takamiz ham kelyapti polvon. Qani polvon makkam bu. Qani halollaysan, yuvosh bolalarimiz. Qani makkam bu, qani.
Lat polvonni bolasi, Davlat polvon Olmantayga olma tushadi. Omadini bersin. Yo'q. Mana shunday polvonlarni, yoshlarni qo'llab-quvvatlasang yaxshi. Kelajak mana shu yoshlardagi. Lat polvonni bolasi, Davlat polvon omadlarni bersin. Baxtiyor akamiz, Baxtiyor rais notlari bilan tashladi. Boytumor nomlotlari bilan. Oltinbek polvonni shogirdi, Davlat polvon. Latif polvonni bolasi, Baxtiyor akamizni, Baxtiyor raisni boytumor nomlotlari bilan. Bir spalni ko'rbay 200 ming so'mga tashladi. Omadlarni bersin. Chopamiz polvonlar harakat qilamiz. Xudo xolasa mana shu bugungi to'yimizga to'yona berayotgan insonlarga ming rahmat qolaversa. Katta Qo'rg'on tumani Alloh ko'pkari federatsiya rahbari ustozimiz Erkin akam Qodirovga, shuning bilan birgalikda Katta Qo'rg'on tumani ichki ishlar xodimlariga, rahbariyatiga, Milliy gvardiya xodimlari rahbariyatiga barchalariga mingdan ming rahmat. Qolaversa mana shu bugun texnikasi xizmat qilayotgan Shohrat akamga, Shohrat rais bobomizga mingdan ming rahmat. Texnikalarini berib mana shuni mana taka tashlayapti, taka toshayapti. Qolaversa mana Isuzuda chiroyli qilib Isuzuni qo'yib bergan mana shu Nodir akamizga, Nodir yemchiga ham ming rahmat. Texnikasini tagidan shamol essin. Qolaversa bizda axborot hamkorimiz Alisher 24 kanalini admin Alisher Qandaharovga ham mingdan ming rahmat. Qani keldi palom akam bo'ling. Birinchi akamiz keldi. Katta Qo'rg'on andoq. Qodirxon Eshon palomdagi. Qani Eshon palom akam bo'ling. Qani halollangan Eshon palom akam bo'ling. Qani Eshon palom. Omadini bersin. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin, omadlarni bersin. Samarqand Katta Qo'rg'on andoq. Qodirxon polvon, Qodirxon Eshon bobomiz. Qani, omadini bersin. Ikkinchi akamiz ham keldi. Birinchi akamizga Katta Qo'rg'on andoqni polvoni Qodirxon Eshon polvon, Samarqand Katta Qo'rg'ondan Ma'mur magazinchini otlari bilan. Oti laqabi nima edi? Ekanbo. Mustang nomli otlari bilan. Ma'mur magazinchini Mustangi bilan tashladi. Birgina 200 ming so'm. Ikkinchi takamizni polvoni. Katta Qo'rg'on kerbeshnidan Husanboyning jangchi nomli otlari bilan. Katta Qo'rg'on kerbeshning Aziz polvon omadlarini desin. Husanboyning jangchi nomli otlari bilan. Aziz polvon ikkinchi takamizga birgina 200 ming so'mga tashladi. Bittadagi ortinglar, traktordagi yigitlar. Bitta kattadagi ortinglar. Kelamni yod olasiz. Pulni tashlab kelaverasiz. $50 Amerika puli. Etigingni ichi bakslarga to'ladi polvonlar. Bir kun bir qiziq voqea bo'ldi-da. Mana shu maydonda shu polvon ham uloq chopayapti. Yaqinda bir gapni aytdi-da rais bo'a. Endi sezon boshlandi, polvonlarni narxi ham banan bilan ananasi narxiga teng bo'ladi dedi. Polvonlar sezon boshlandi, endi qaynay ishlaydi. Qaradi polvonlar. Oqtoshdan Anvar akamiz bir duo talabida ekan. 300 ming so'm salom berdi mana. Oqtoshlik Anvar akamiz o'g'il talabida ekan. Iloho amin. Olamlarni bekamga ko'rsatayotgan Alloh mana shu Anvar akamiz ishlariga rivoj, kasb-koriga barakot bersin. Ilohim jufti haloli bilan qo'sha qarib baxtli bo'lsin. Beshiklariga o'zlaridan ham chiroyli, o'zlaridan ham aqlli, solih, qori qiro bo'ladigan, yurtga xizmat qiladigan qo'chqordek o'g'illar bersin. Oqtoshlik ham Anvar akam dobirlab toy tiyoli ko'pkari bersin. Amin. Allohu akbar. Qani harakat qilinglar palvonlar. Akbar akam qani, Akbar aka. Akbar aka. Mana Akbar akamiz. Qani ko'tarildi $50. Qani keldi $50. Maydon markazidan o'ng qanotdan chiroyli kelyapti sifat bilan palvon akam bo'ling. Qani Fazliddin palvon Samarqand Qo'shrabotni palvon $50. Ali bo'ldi $50. Qani Fazliddin palvon akam bu. Samarqand Qo'shrabot Ahmad Hoja akamiz o'g'illari Fazliddin polvondagi $50 Amerika puli. Qani standart vaziyat.
Ali bobomizning 50 dollari. Qani halollaysan polvon? Deyam polvon. Hisobma omadini bersin. Samarqand Qo'shrobodni polvoni Fazliddin polvon omadlarni bersin. Ahmad Xo'ja akamizni o'g'illari Fazliddin polvon. Hozirgi marramiz 29-chi marramizga Ali bobomizning 50 dollariga tashlabdi. Qo'shrobod Zarmidan javob to'y. Anvar akamizning 707 nomlotlari bilan. Samarqand Qo'shrobod Zarmidan javob to'y. Anvar akamizning 707 nomlotlari bilan. Fazliddin polvon omadlarni bersin. Qo'shrobod Ahmad Xo'ja akamiz o'g'illari Fazliddin polvon. Ali bobomiz 50 dollarga tashladi. Traktor yana bitta taka ortingda. Yana bitta taka ortasiz. Takani sog'lomini orting. Ho'kiz deb tashlab kelaverasiz. Oy! Hey, bitta taka oldinglarmi traktordagilar? Yigitlar, bitta oldinglar, bitta tashlanglar, bitta. To'xtating traktorni. Sherga tashlab ketaveringlar, bolalarni uzoq keladi. Tashlab keting sherga. Katta takani oling. Bo'ldi, bitta qoradagi qoldim o'zlaringda. Bo'ldi, o'sha oyoqlaring tagida takani tashlanglar. Polvonlar 30-chi marra solimi. Toy e'lon qilaman polvonlar. Toy gijinglagan. Katta Qo'rg'onni bozoridan tanlab olingan zot oladigan qop qora bayir zotli toy polvonlar. Chobamiz. Mana shu yerda bizda axborot hamkorimiz Alisher 24 YouTube kanalini admin Alisher Qandaharov ham xizmatingizlarda. Alloh ishlariga rivoj, kasb-koriga barakot bersin. Alisher ukamiz ham mana shu ko'pkarlarni, otlarni, polvonlarni, otpozlar haqidagi ma'lumotlarni ijtimoiy tarmoq orqali ko'pkari muxlislariga yetkazib boradi. Uyda o'tirib mana shu ko'pkarlarni tomosha qilib, Alisher jonni qilayotgan xizmatlari tahsinga loyiq bo'lsa, mehnatini munosib baholasalaring bitta laykni bosib kommentariyaga Alisher 24 olg'a deb qo'yaverasizlar. Qolaversa mana bizda toy chopilayapti polvonlar. Toy gijinglagan toy. Ot bo'ladi. Qani toy ko'tarilyapti polvon. Qani toy ko'tarildi polvon. Toy! Qani! Qani halollaysan polvon. Toy! Maydon markazidan o'ng qanotdan shiddat bilan toy kelyapti polvon akkam bo'ling. Piyoda hushyor bo'ling. Texnikalarga hushyor bo'linglar yigitlar. Texnikaga hushyor bo'linglar. Toy chopilyapti polvonlar. Gijinglagan toy. Ot bo'ladigan toy. Samonga to'g'rilang yigitlar, samonga to'g'rilang. Texnikalarga xalaqit bermang. O'ng qanot piyodalar hushyor bo'ling. Bizdan chartoqdan o'ng qanot piyodalar hushyor bo'ling. Ot orqa tomondan keladi. Qani toy polvonlar, katta qo'rg'on jismon soyini polvoni Jo'rabek ko'rak polvondan takeriga tushdi. Qani ko'raklar davomchisi. Jo'rabek ko'rakdan takeriga tushdi. Toy ko'tarildi qaytadan. Qani toy! Qani gijinglagan toy! Qani Shohrat ko'rak polvondan ekan. Samarqand katta qo'rg'on jismon soyidi. Oh. Qani Shohrat ko'rak makkam bo'ling. Qani toy! Qani halollang. Faxriy polvonimiz Shohrat ko'rak polvondan ekan. Qani toy! Qani halollaysan polvon oxirigacha makkam bo'l. Yana Jo'rabek ko'rakka o'tdagi. Qani Jo'rabek polvon makkam bo'l. Samarqand katta qo'rg'on jismon soy. Ko'raklar davomchisi. Jo'rabek polvondagi qani toy. Gijinglagan toy. Qani Jo'rabek polvon makkam bo'l. Alloh quvvat bersin makkam bo'l. Qani halollaysan Jo'rabek makkam bo'l. Bozordan saralab olingan toy. Qani Qani toy polvonlar, toy. Qani Jo'rabek polvon makkam bo'lyapsanmi, toy.
Qani bir polvondan yana Jo'rabek polvonga o'tdi. Jo'rabek polvondan taka tortishmada ketdi endi taka. Termada. Qani. Choping polvonlar, torting. O qizil futbolga tez-tez chiqing maydondan o'tib kelib qolar. Tez-tez chiqing. Qani. Keldi yuqori. Qani keldi toy. Samarqand katta qo'rg'on Moybuloq bo'ri polvondagi qani toy. Qani halollaysan bo'ri polvon, qani toy. Qani qarmakkan bu toy, toy, toy bo'ri makkan bu toy. Tashqaridasan makkan bu. Tashqaridasan bo'ri tashlab qo'yma. Tashqaridasan o'tib ketyapsan bo'ri tashlab qo'yma. Bo'ri polvon o'tib ketyapsan, o'tib ketding tashlama. Taka tortishmada ketdi. Taka tortishmada ketdi. Bo'ri polvon chiroyli bosib keldi. Katta qo'rg'on Moybuloqni polvoni bo'ri polvon. Taka tortishmada bo'ri polvondan ham somonga yetmay qoldi. Qani toy kelyapti polvon ekan bo'ling toy. Qani qani toy. Qani halollaysan polvon ekan bu. Qani ekan bu. Qani maydon markazidan o'ng qanotda toy polvon ekan bu toy. Qani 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 toy toy Fazliddin makkam bu toy. Tashqarida zal tashlama Fazliddin. Qani qani toy. Gijinglab turgan toy. Qani Samarqand Qo'shrabot Fazliddin polvondagi. Jiloviga teginma. Jiloviga teginma polvonlar. Qani toy toy. Qani tashqarida zal tashlama. Qani Fazliddin makkamni tashqaridasan. 15 metr tashqaridasan. Qani Samarqand Qo'shrabot. Fazliddin polvondagi orqaga o'tma, orqaga o'tma. Yordam qil, chilovni yordam qil. Orqaga o'tmasa yordam qil. Toy. Yordam qil, yordam qil, chilovni yordam qil, orqaga o'tmasin. Qani toy qayda chopiladi? Toy, gijinglab turgan toy. Katta qo'rg'on Moybuloq bo'ri polvon chiroyli bosib keldi. Ondan keyin Fazliddin polvon bosdi. Undan oldin Shohrat Ko'rak polvon bosdi. Jo'rabek Ko'rak polvon bosdi. Xudo xolasa bu to'y boshqacha azart bilan chopilyapti bu toy. Qani? Toy qayta chopiladi. Bir toy 200 bo'ldi polvonlar. Toy ko'tarildi polvon makkam bo'ling toy 30-chi marramiz 1 toy 200 kelyapti maydon markazidan qani toy qani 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 makkam bo'ling polvon toy gijinglagan toy qanotalik polvon makkam marshalak advokatni boyingi bilan qani toy reklama ovozini bersin Otabek polvon bugun qaynading. Jo'rdan Abdulla aytmoqchi, jo'rib jurtib bo'ylib tashlading. Omadini bersin. Abdulla ukamizdan shunday yaxshi gaplari bor-da. Omadini bersin. Otabek polvon, Toyirvonning bolasi. Ikkinchi toymoqda bolasa. Omadini bersin. Ha, bugun Alisher advokat xudo xolasa tug'ilgan kunida xursand bo'lmaganday xursand bo'ladigan bo'ldi. Alisher aka muborak bo'lsin. Samarqand Qo'shrabot Alisher advokatning bo'ying nomlodlari bilan Otabek polvon Samarqand ishtixon Qo'rli Qoraqo'yaning polvoni Otabek polvon omadlarni bersin 1 toy 200 ming so'mga Samarqand Qo'shrabot Alisher advokatning bo'yingi bilan tashladi 2-chi toyga tashladi xudo xolasa
Bom, korlu, kora koyanı polvanı, toyur bomdu balası. Amadını besin, Otabek polvan. Samarkand Qo'shrobod. Alisher Akatovaning bo'ying nomlodlari bilan. Bir toy 200 ming so'mga Otabek polvon tashladi. Bardavom bo'lsin. Ikkitadagi ikkalasi ham bir spanlik urfa. Ikkala takamizdan solimlarning qiymati bir xil. Ikkalasi ham bittadan spanlik urfa, ikkitadan madona ishla jamlanmasi 100 ming so'mdan deb tashlab kelaverasiz. Qani. Harakat qilamiz polvonlar, chopinglar. Alloh omadlaring bersin. Qani birinchi takamiz ko'tarildi. Birinchi takamiz ko'tarildi, polvon makkam bo'ling. Bir spanlik urfa, ikki kampilik madonda ishlar jamlanmasi 100 ming so'm maydon markazidan chap qanotdan chiroyli kelyapti polvon makkam bo'ling. Qani Ulug'bek polvon makkam bu. Qani Ulug'bek makkam bo'ling bek. Qani halollaysan Ulug'bek polvon oxirigacha makkam bo'l, Alloh quvvat bersin. Qani makkam bo'l Ulug'bek makkam bu. Qani halollaysan Ulug'bek polvon. Qani makkam bo'l Ulug'bek. Qani uzib tashla Ulug'bek. Alloh quvvat bersin makkam bo'l Ulug'bek. Qani Ulug'bek. Qani Ulug'bek makkam bo'l Ulug'bek. Qani Ulug'bek polvon. Qani Ulug'bek. Qani uzib tashla Ulug'bek. Qani makkam bo'l Ulug'bek polvon makkam bo'l. Qani halollaysan Ulug'bek polvon makkam bo'l. Omadini bersin. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin, omadlarni bersin. Samarqand payariqni polvoni mashhur polvonimiz Ulug'bek polvon bitta qarsak bo'lsin. Rozi minnat qildi Ulug'bek. Samarqand o'rgit Abdurahmon boy akamizni otlari bilan. Qani ikkinchi akamiz ham kelyapti. Qani ikkinchi akamiz ham kelyapti. Qani ikkinchi akamiz o'tib ketyapsiz. Yetmay qoldi. Ko'tar aylantirasan. Ko'tarib aylantirasan polvonlar. 3 metr yetmay qoldi-da. Bay, chiroyli mehnat qilib bosib keluvdi. Qani? Samarqand o'rgit Abdurahmon boy akamizning Oskar nomlodlari bilan Samarqand payariqni polvoni Ulug'bek polvon omadlarini bersin. Hozirgi marramizga. Samarqand Urgut Vag'ashidan Abdurahmon boy akamizning Oskar nomlodlari bilan Ulug'bek polvon omadini bersin. Samarqand payariqni polvoni. Endir. Pastga olib ketasan polvonlar, pastga chopamiz. Pastga chopaslar polvonlar, pastga. Qani, bir spanlik urfa, ikki kampilik madonda ishlar jamlanmasi 100 ming so'm. Qani, pastga olib keting polvon, pastga. Pastga olib ketasiz. Qani. Pastga olib keting. Olib ket pastga. Pastga olib ket polvon. Pastga olib ket polvon. Pastga chopamiz. Pastga chopamiz. Polvon pastga. Bekor qilib tashlayman bo'lmasa. Pastga olib ket. Pastga olib ket. Oq chiziqqa olib ket polvon. Pastga aydaymiz polvonlar. Pastga. Jonibek polvonga mumkin. To'g'ridan to'g'ri. Qani? Qani Jonibek polvonga mumkin? Polvonlar, aylantiring. Jonibek polvon sizdan shikoyat tushyapti, jalbi qilyapti, qo'lida chilvirpi bor deb. Chilvirpi biz bo'lsa yaxshi gap eshitmaysiz. Qani choping polvonlar, choping.
Bir ispanlik orpa, iki kemplik madonna dişler cemlenmesi 100 bin isim. Kana çöpün balonlar, çöpün Allah'a kuvvet versin, kana! Halal-u pak olaslar balonlar, bugün halal-u pak soladigen, oladigen kim balonlar, kana! Kana cürabi gepaçi mekken bu. Davayı hatırçının balonlu cürabi gepaçi dedeki. Kana kana kana. Cürabi gepaçi, davayı hatırçının balonlu cürabi gepaçi dedeki. Mana sağlık. Ana katta kirib qilib chiroyli yandirib kelyapti. Qani Makkamba Jurabek Apachi. Qani halollaysan oxirgacha Makkamba Jurabek Apachi. Navoiy qadirchi. Qani Jurabek Apachi Makkamba. Qani halollaysan palvon. Jiloyndo, jiloyndo. Jiloyndo. Takayirda, takayirda. Jurabek Apachidan takayirga tushdi. Mamlatlar bilan Jurabek palvondan taka saman ketmay qoldi. Qani keldi. Qani keldi yuqori qani. Omadini bersin. Omon Marshal nomlatlari bilan. Samarqand Ishtixon Turkistondan Abdulla palvon. Samarqand Ishtixon Turkiston. Abdulla palvon omadlarini bersin. Abdulla palvon. Samarqand Oqdaryodan Muratxon Eshonbovimizning marshal nomlatlari bilan. Omadini bilsin Abdulla palvon tashladi. Butunidan. Butunidan bittadagi ortinglarda. Yigitlar, xizmatdagi yigitlar, qarab turmasa takani olib qo'yinglar chetga. Choping. Palvonlar yana solim ko'tariladi. 100 dollar deb tashlab kelaverasiz. Qorako'lchadan Isroil akamizni salomlari. Isroil akamizni ham Alloh kasbi koriga baraka bersin, ishlariga rivoj bersin. Qorako'lchadan Isroil akamizni salomi 100 dollar Amerika puli. Qolvoradi. Zaxt palvon harakat qilasan. Andan Doston moshin burishmoqlari bilan Jurabek Apachi katta kiruk qilib, reklama qilib chiroyli qilib bosib keldi endi. Ancha uzoq aylandida qo'li ham taqimi ham toldi palvonni. Ketmay qoldi. Jurabek qaytadan harakat qilasan 100 dollar Amerika puli. Qani palvonlar chopamiz. Bugun Samarqand viloyatining katta qo'rg'on tumanida Qorako'lcha mahallasi Xudoyqalobod qishlog'ida Umirovlar xonadoni, Umirov Jiroqil bobomizning xonadonida, Jahongirjon Sodiqjonlar xonadonida bugun quvonchli kun. Bir necha yillik orzular ishlagan kun. Qani ko'tarildi 100 dollar. Qani ko'tarildi 100 dollar. Isroil akamni 100 dollarga ko'tarildi palvon akam bu. Qani halollaysan palvon maydon markazidan. Qani oxirigacha makkam bo'ling. 100 dollar. Qani palvon makkam bu. 100 dollar Amerika puli palvon uchun qulay solim etikni ichiga urasan birdan. Etigingni ichi bokslarga to'ladi qani. Qani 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 100 dollar kelyapti maydon markazidan. Qani qani keldi yuqori marramiz 100 dollar. Qani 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 makkam bu palvon oxirigacha halollaysan. Qani halollaysan halollaysan 100 dollar. Qani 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 100 dollar 100 dollar. Taka tortishmada o'tib ketyapti o'tib ketyapti o'tib ketyapti o'tib ketding o'tib ketding. Tortishmada ketdi aka taka. Tushundim taka tortishmada ketdi qani. Qani 100 dollar hali taka tushgani yo'q. Qani 100 dollar taka tortishmada. Qani 100 dollar jiloga teginma. Qani qani. Takani ochinglar. Takani och teginma. Teginma palvonlar takani och. Mana tortib kelyapti-ku taka tushgan bo'lsa turay deyirdi. Orqaga o'tmanglar, orqaga o'tmanglar. Thank you.
takaga o'tdim, chopma dedim. Chopma, teginma takaga. Takaga teginma polvonlar, chopma. Akajon, hamma qo'lini ko'taradi, shuncha qo'lni ichida changda umuman ko'rinmayapsiz aka. Dollar qayta jobilayat polvonlar, 100 dollar. Qora ko'lchadan Isroil akamni solimi. Isroil akamni ham Alloh ishlariga rivoj bersin. Qora ko'lcha. Isroil boyni puli ko'paysin. Isroil boy yomon bo'lsin. 100 dollar Amerika puli. Ana ko'tarildi 100 dollar. 100 dollar Amerika puli. Palvon uchun qulay solim. Qani, maydon markazidan shiddat bilan chiroyli kelyapsiz, palvon akam bo'ling. Qani, halollaysan palvon oxirigacha akam bo. Qani 100 dollar. Piyodaga o'xshar u. Piyoda o'xshar bu. Qani, qani samonga qaytar, samonga qaytar. Samonga qaytar. Qani 100 dollar. Piyoda qoch. Qani Nur Sulton palvon. Samarqand payariq dog'tepa, Sherali palvonning bolasi Nur Sulton palvondan ekan. Qana qana chiloyinda, chiloyinda, chiloyinda o'tib ketmoq qiga. Qana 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 qana. Diyonbekga nazorat qiling. Sherdami chiqqani yo'qmi? Qana Samarqand ishtixon bolqdorlasni palvon Otabek palvonga o'tib ketdi. Qana Otabek palvon ekan bu. Qana qana Otabek ekan bu. 100 dollar Samarqand ishtixon bolqivorlasning palvon Otabek palvondan ekan. O'zbekiston sportiga jilon qo'yvor. Qana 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 Otabek ekan bu. Qana Otabek palvon ekan bu. Qani 100 dollar Otabek. Nasim palvon farzand Otabek palvondan ekan. Qana Otabek palvon ekan bu. Samarqand ishtixon bolqivorlas. Qana Otabek palvon ekan bu oxirigacha. Qana halollaysan palvon. Halollaysan, Alloh quvvat bersin Otabek palvon makkam bu. Qani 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 makkam bu, Otabek makkam bu. Qani tashqaridasan Otabek makkam bu. 5 metr 6 metr tashqaridasan. Qani Otabek makkam bu. Qani qani kirding, qani! Omadini bersin. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin, omadlarni bersin. Samarqand ishtixon bolqivorlasning palvoni Otabek palvon nasim palvon farzandi. Omadini bersin. Nur Sulton palvon diyordan bilan tashladi. Omadlarni bersin. Samarqand Qo'shraboddan Komil Hojibomizning Badoxshon nomlotlari bilan Samarqand Qo'shrabod. Komil Hoja akamizning yangi otlari bilan. Chiroyli voz keldi. Nur Sulton palvon. Ikkalasi ham Komil Hoja akamiz otlarida bizning qadrdonlarimiz Samarqand Qo'shrabod Oqdaryo. Komil Hoja akamizning Badoxshon nomlotlari bilan omadini bersin. Traktordagilar bittadagi oldinglar ikkitami? Traktor. Bittami? Ha bo'ldi, bitta tashlab kelsin, keyingisiga ikkita aytamiz. Bittadagi bo'lsa. Omadlarni bersin. Samarqand Qo'shrabod Oqdaryo. Komil Hoja akamizning Badoxshon nomlotlari bilan Samarqand ishtixon bolqivorlasning palvoni Nasim palvon farzandi Otabek palvon omadlarni bersin. Otabek palvon 100 dollarga tashladi. Qarimiz omon bo'lsin, Qo'shrabodliklar, Qo'shrabod Oqtepa. Qani, qani keldi yuqori. Bir sarki 200 ming
qani polvonman kim bo'ling? Qani halollaysan bular oxirgacha men kim bu? Qani kim bu? Qani kelmang o'tib ketyapsan. Qani o'tib ketyapsan. Qani doston bo'lon Jizzax xonlar ol. Qani do'stlar, omadini bersin. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin, omadlarni bersin. Jizzax xonlar olni polvoni doston polvon omadlarni bersin. Doston polvon. Uzoq bo'ldi da berasi. Omadini bersin. Bo'ldi da berasi. Jizzax. Hey, Amak, Amak, siz otdan tushinglar, shu Shapkar ekan tushiringlar pastga, iltimos. Hey, ana shu Shapkar ekan tushiringlar-da. Tushinglar ekasiz, boydan beri shu bir nimani qo'zg'ayapsiz-da, to'ydagilarda qasdingiz bormi yo? Kim duryapti? A, u yosh bola ekan, aka, qayga uradi? Katta surdi, sen shoshi, yosh bola maktab o'quvchisi-ku. Faqat bitta siz ko'rasiz ekan-da, boshqa ko'rmaydi ekan-da. To'ydagilar, shu odam otdan tushiringlar, bo'lmasa to'pkar narsa bo'ladi. A to'y degasim. Bo'ldi, ikkitadagi orting, ikkala takamiz ham bir kamplik, madonna deyishlar jamlanmasi 300 mingdan deb tashlab kelaverasiz. Boyagi qizil sparti kel bola chartaqa bir keldi. Biz 34-chi marramiz. Barsarki 200 ming so'mga Jizzax g'allarol, uzoq polvondan berasi, doston polvon omadlarni bersin. Samarqand Ishtixon Qorli Qoraqoyadan Toyir bobomizning Qoraxon nomlotlari bilan barsarga 200 ming so'mga tashladi. Bundan oldingi maralarimizga Samarqand katta qo'rg'on Andoqning polvoni Dilshod polvon omadlarni bersin. Bundan oldingi maralarimizga Navoiy Qiziltepadan Umarbek doktorning 4ta 9 nomlotlari bilan Navoiy Qiziltepa tadbirkorlari yurdi. Umarbek doktorning 4ta 9 nomlotlari bilan bundan oldingi maralarimizga Dilshod polvon tashladi. Tashlangan ikkalatagimiz ham bir kamplik madon deyishlar jamlanmasi 300 ming so'm birinchi takamiz ko'tarildi maydon markazidan chap qanotdan. Qani halollaysan polvon. Bir kamplik madon deyishlar jamlanmasi 300 ming so'm kelyapti shiddat bilan. Qani latif polvon ekan bu. Maydon egalaridan latif polvonda degan. Qani latif halollaysan. Qani Hamid akamizni ko'zmunchog'i bilan latif polvon omadini bersin. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin. Ikkinchi takamiz ham kelyapti, qani polvon ekan bo'ling. Qani taka yerda. Taka yerda. Birinchi takamizni polvoni maydon egalaridan Samarqand katta qo'rg'on latif polvon omadlarini bersin. Latif polvon. Mana shu maydonda chiroyli ko'pkari bergan o'tkazdi sezonda latif polvon boshlab bergan edi mana shu maydonda. Toy tonali ko'pkari bergandi. Latif polvon Hamid akamizning ko'zmunchoq nomlotlari bilan Samarqand katta qo'rg'on Hamid boyining ko'zmunchog'i bilan latif polvonga bir kamplik madonna deyishlar jamlanmasi 300 ming so'm solim berasiz. Latif polvon o'tgan yil ham sezonda latif polvon mana shu maydonda ko'pkari qilib ochib bergan. Qani ikkinchi takamiz shopilyapti. Qani halollang polvon. Qani kim bo'ling polvon? Navoiy xatirchining polvoni Jo'rabek Apachi, Samarqanddan bay, Urolboy akamizning to'roni bilan. Qani Jo'rabek Apachidan taka yerga tushdi. 5 metr yetmay qoldi. Qayta harakat qildi Jo'rabek Apachi. Qani Samarqanddan bay. Urolboy akamizning yangi qo'rg'ondan Urolboy akamizning to'ron nomlotlari bilan Jo'rabek Apachidan taka samonga 5 metr yetmay qoldi. Qani bir kamplik madonna deyishlar jamlanmasi 300 ming so'm. Qani ana shunday aylantirish kerak polvonlar. Samarqand katta qo'rg'on besh targ'atni polvoni Hikmatilla polvonlardagi. Qani halollaysan Hikmatilla akam bu. Qani omadini bersin. Mana aylantirib solish bunday bo'ladi. 2 metr yoqqa 2.5 metr beqolib kelmaydi. Ana shunday oq chiziqdan aylantirib keladi. Hikmatilla polvon omadlarini bersin. Samarqand katta qo'rg'on besh targ'at. Sunnatilla polvonni farzandi. Begzod polvonni shogird omadlarini bersin. Bir kamplik madonna deyishlar jamlanmasi 300 ming so'm solim berasiz. Hikmat katta qo'rg'ondan bo'ri polvonning malish nomlotlari bilan Samarqand katta qo'rg'on bo'ri polvonning malish nomlotlari bilan Hikmatilla polvon katta qo'rg'on besh targ'atni polvoni
otbozlari otdi afzallarni mana polvon so'rayap sariq kiyimli bola chartoq tomonga kelinglar qani keldi yuqori birinchi tagamiz ko'tarilib kelyapti Samarqand katta qo'rg'on moy buloqni polvoni bo'ri polvonlardagi qani bo'ri polvon ekan bu qani shahzod polvon bo'ri polvonlardagi qani halollaysan polvon oxirigacha ekan bu o'chib ketyapsan bo'ri ekan bu Samarqand katta qo'rg'on moy buloq bo'ri polvonni taqimidagi Qana bo'ri polvon ekan bu. Ko'ndalang qilma. Ey! Omadini bersin. Aka. Otni oldiga ko'ndalang chiqmang aka. Polvonni tagidagi katta ot sizniki maydaroq ot ekan. Bir joyingiz. Qana Jahongir ekan bu. Omadini bersin. Ikkala tagimizga ham katta qo'rg'onni polvonlari. Samarqand katta qo'rg'on moy buloq. Bo'ri polvon atoqli chijik polvonni bolasi. Omadini bersin, Qodirxon Eshon buvamni shogirdi, bo'ri polvon. Samarqand katta qo'rg'on moy buloqdan Sanjarboyning oq kaptar nomlatlari bilan. Samarqand katta qo'rg'on moy buloq Sanjarboyning oq kaptar nomlatlari bilan bo'ri polvon. Shahzod polvon tashlar, ikkinchi takamizga Samarqand katta qo'rg'on shor, Bahodir akamni bolasi, Jahongir polvon. Katta qo'rg'on shordan Akrom Samsungning barrom nomlatlari bilan Samarqand katta qo'rg'on shor Akrom Samsungning barrom nomlatlari bilan Jahongir polvon ikkinchi takamizga tashladi. Qani chopinglar polvonlar. Harakat qilinglar polvonlar. Qo'ylar muborak bo'lsin. Mana shu bugun xatni bo'layotgan mana shu jajjidan jajji Sherbekjon, Elbekjon, Olchinbeklarda Alloh umrini zo'r rizqini butun qilsin. To'ylarga ulasin. Mana shu yigitlar nikoh to'ylarida ham ishtirok qilaylik. Qani keldi yuqori. Keldi yuqori bir sarki 200. Qana halollaysan polvon oxirigacha ekan bu. Qana doston polvon ekan bu. Jizzax Olloronni polvoni Doston polvonlardagi. Qani Doston polvon ekan bu. Samarqand Ishtixon. Qo'rmi Qoraqoyadan Toyir bo'mning Qoraxon nomlatlari bilan Doston polvonlardagi. Qani Doston polvon ekan bu. Qani Doston polvon ekan bu. Jizzax Olloron. Uzoq bo'mni naverasi Doston polvon ekan bu. Leonbek nazorat qiling, chang ketyapti. Qani orqaga o'tma, yordam qiling o'tib qolmasin orqaga. Orqaga o'tib ketmasin, yordam qiling. Qani? Barsarga 200 ming so'm polvon ekan bu. Qani halollaysan polvon oxirigacha ekan bu. Qani tashqaridasan hali. Qani qo'l ajratib tashla. Qani? O'tib ketyapsan, taka tortishmadan ketdi. Qani? Qani yana Doston polvon do'stlar deyapti. Qani Doston polvon ekan bu. Qani? Chimoyobotdan Shoh polvonlardagi Doston polvon bilan Shoh polvon tortishyapti. Qani taka yerda. Ko'tarib aylantirib chop orasizlar. Qani? Ko'tarib aylantirib chop orasizlar. Qani? Ko'tar polvon! Hey! Qana taki ko'tarilyapti. Qana taki ko'tarildi polvon aka, aylantir pastga. Pastga aylantir. Aylantir, olib ketdik pastga. Olib ket. Tramvayda ishlamanglar. Tramvayda ishlam, faqat Shoh polvon bilan Doston polvon kelib ketdi. Qolganingiz pastga olib keting. Pastga olib keting, xuddiki bo'ya Hikmatilla polvon aylantirganda aylantirib kelasiz. Olib keting pastga, qana. Har sarga 200 ming so'm. Olib ket, pastga olib ket. Qani Shoh polvon sudrab tashlasa ham mumkin.
شاخ بالوانگه داستان بالوانگه ممکن شاخ مکن بالدش هردسن شاخ بالوانگه ممکن دوردن دوره یعنی شاخ بالوانگه ده گرگشتی ما تکن دارت یورد که اله گرگشتی ده تارت میده اوزه چشپ کالدی ما تلینش شاخ بالوانگه بایدن بری بازا مهنت قلیبتی برای 200 میزم کم پیزنسی برینش بالاگه برین میله مهمان خانه خانه کتر بالوانگه Çapayım balı oğulları. Hana. Tage götürüldü. Hana. Cürebik Paluan. Savarkan gitti. Korkan andak. Cürebik Paluan'dan Dilşat Paluan gibi tutuyor. Dilşat Paluan aylandırın. Aylandırın paski. Hana Savarkan gitti. Korkan andak. Soy Dilşat Paluan'da deki. Kara kara Dilşat Paluan Mekken bulayım. Hana halallayın Dilşat Paluan. Halallayın. Hana Mekken Mekken. Kara Dilşat. Amadına versin. Samarqandda qo'rg'on andoqning polvoni Dilshod polvon omadlarni versin. Dilshod polvon. Hozirgi marramizga barisarga 200 ming so'mga tashladi. Dilshod polvon. Samarqandda qo'rg'on Bahrom bobomizning Sashka nomli otlari bilan Samarqandda qo'rg'ondan Samarqand katta qo'rg'ondan Bahrom bobomizning Sashka nomli otlari bilan Samarqand katta qo'rg'on andoqning polvoni Dilshod polvon omadlarini bersin. Dilshod polvon bir sarga 200 ming so'mga tashladi. Traktordagilar katta degan orting, bitta degan orting. Bitta degan ortasiz. Bir dona degan ortinglarmi? Kimdadir Shoh polvon keldi, Chimboyoba Shoh polvon. Kechardagi. Traktordagilar bittadagi ortinglarmi? Traktordagilar bittami degalaring? Shogiraga, Diyonbega. Shogiraga nazorat qiling, bitta takada ishlansin, bitta takada ishlansin. Shoh polvonga bir solim bering. Shoh polvon. Boyadan beri polvonlarni tortib, mana ko'pkarni qizdiryapti. Bakam bu ke, Xudo Alloh quvvat bersin. Bakam bu, kelishib urush qilmasdan, janjal qilmasdan o'ynab kulib chopaveringlar. Tortinglar takani. Tortish Alloh ko'pkarini ajralmas qismi, ajralmas qoidasi taka to'rt bo'yicha. Kim nima desa desin tortaver. Bizning ko'pkarlarimizning qizishi, mavqibalarligining sababi ham shunda. Bizning ko'pkarlar tortishmalik bo'ladi. Akalarim bir telefon yo'qolgan ekan. Biz topib oldik. Chartoqda oldiga kelasizlar, mana chartoqda turibdi. Kelib olib kelinglar. Kimda knopchli telefon, oddiy knopchli telefon yo'qolgan bo'lsa chartoqqa kelinglar. Palvonlar hokkis yopilyapti. Hokkis tona. Harakat qilinglar. Tona yopilyapti palvonlar. Tona hokkis. Tortadagi, tortadi. Kim qayga borsa borsin, tortadi. Ko'pkarni ajralmas qoidasi tortish. Qani hokkis ko'tarildi, bolomakkan bo'ling. Qani tona. Sondor bolomakkan bu. Baydon markazidan chiroyli kelyapti. Samarqand katta qo'rg'onning polvoni Sundor polvondagi. Qani hokkis Sundor bolomakkan bu. Qani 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 halollaysan Sundor polvon, jilonni qo'yvar. Qani halollaysan. Oqotdagi jilonni qo'yvar. Qani qani halollaysan. Hokkis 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 makkan bu. Qani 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 keldik. Qani qo'l ajratib tashla. Hokkis! Tortishmada chiqib ketyapti. Fazliddin polvon tortib ketdi. Shogir aka, nazorat qiling. Arqaga o'tib ketgan bo'lsa chopma. Fazliddin chopma. Fazliddin. Chopmanglar, chopmanglar. Pastdan olib kelasizlar. Mana Diyonbegida Ozodjon menga ko'rinmaydi, ko'ryapsanmi? Mana sizda men 1.5 metr ichkarida turibman. Fazliddin, Fazliddin chopmanglar, polvonlar. Polvonlar chopmanglar deb men aytayapman. Taka orqaga o'tgan paytda aytdim. Polvonlar chopma takani tashla. Polvon chopma takani tashla, taka bekor bo'lgan. Sen tortib olsang ham senga o'tmasdan Fazliddin mana yerdan o'tgan paytda aytdim. Ukajon sen tortib olmasang, sen tort. Rahmat, aytib qo'yaman. Lekin
Shunda Bukajon, men lafzimga ega odamman. Lafzim og'zimdan chiqdi shu gap. Taka orqaga o'tdi, Fazliddin chopma taka bekor bo'ldi deb aytdim men. Shundam sen tortib olmasingdan oldin taka orqaga o'tib bo'lgan maraqda bekor deb aytdim Bukajon. Undan keyin tortib. Qirqinchi marra salomi, bir toma. Qani, qani keldi yuqori. Qani keldi yuqori, Hokkiz. Qani tona kelyapti Hokkiz, Hokkiz chilonni qo'yar qizil spartga. Qani Hokkiz qani. Omadini bersin. Takaga teginmanglar, taka somonda turibdi. Teginma takaga birodar. Omadlarni bersin. Maydon egalaridan Latif polvon. Samarqand katta qo'rg'on Latif polvon omadlarni bersin. Alponov Sheronboyning Gerkules nomlari bilan. Alponov Sheronboyning Gerkulesi bilan. Latif polvon tashlar 40-chi marramizga. Bir Hokkizga omadlarni bersin. Latif polvon. Texnika ayding. Bir sarga 100 ming so'mdan deb tashlab kelaveramiz. Qarab ko'ringchi 42-chi marralarimiz. Ikkitadagi ording. Palvonlar harakat qilasizlar. Umerov jo'roqlagan ko'pkarisi. Jahongirjon Sodiqjonlar ko'pkarisi. Jahongirjonning farzandlari Sherbekjon, Elbekjonlarni, Sodiqjonning farzandi Olchinbeklar ko'pkarisining 41-chi, 42-chi marra salomlari. Ekalasi ham bir sarga 100 mingdan deb tashlab kelaverasiz. Palvonlar ikkitadaga tashlanyapti. Ekalasi ko'tarildi bir sarga 100 ming so'm. Qani halollaysan. Qani halollaysan polvon makkam oxirigacha halollaysan. Xushyor bo'l. Qani makkam o'tib ketyapsan. O'tib ketyapsan chiroyli. Qani halollaysan polvon bir sarga 100 ming so'm. Qani makkam bu polvon makkam bu. Qani makkam bu polvon. Qani, taka tortishmadi. Yana shoh polvonga o'tdi taka. Qani shoh polvon makkam bu. Qani. Orqaga o'tmang. Qaytib oldingmi? Qani. Qani makkam bu shoh polvon. Jilonni qo'yvar. Bo'ldi, qo'yvar jilonni. Jilonni qo'yvar deyapman. Qani makkam bu. Makkam bu shoh polvon makkam bu. Qani pastorqam chimboyam va shoh polvon badaga. Qani makkam bu shoh polvon. Qani makkam bu halollaysan polvon oxirigacha makkam bu. Bir sarga 100 ming so'm. Qani. Yetaklamay. Qani makkam bu qani. Ha, omadini bersin. Ikkinchi takamiz.
Aleyküm assalam, polvon hoş geldiniz. Birinci tekemizi polvonu Muhammed Şah polvon amadlarını besin. Muhammed Şah polvon Akram polvon da şakırdı. Muhammed Şah polvon birinci tekemizi Barsarki 100 mislim geçişledi. Big Egemizin Manchester namlı atları bilen, Big Egemizin Manchester bilen, Çimboyabat'tan Big Egemizin Manchester namlı atları bilen amadlar demesin. Muhammed Şahpalvan, ikinci tekemizge Samarkand Koşrabat, Alişir Eket Vakat'nin Boeing namlı atları bilen, Samarkand Iştikam, Korlu Korakoyan'in Palvan, Otebik Palvan, Tayyir Boğandı Manası, Otebik Palvan, Alişir Eket Vakat'ın Boeing gibi bilen taşladı. Traktör, haydi metrin de traktör. Hayda metrin gözüme aytaman hayda indi. Bilan. Barsarki 100 ming so'm Otabek polvonda ishladi. Bittadagi tashlaysiz. Muzaffar aka qadrdonimiz. Bir gelem. Ha, seriyiz mi? Gimer resalı mı? Ahır giden aldın gimer resalı mı palvallar? Bundan ki yine ahır değil anglaman. O merifler köp gerisinin ahır giden aldın gimer resalı mı? Şunday. Buradan bereket olsun. Topu alıp hop gibi yeri yaptı. Söyüncüsünü birazdan hop gidesler. Habib diye insan telefon kılıyor bundan işte telefonu. Söyüncüsünü birazdan telefon topu alıp adamdır. Razı kılasınlar ki telefon da olasınlar. Telefonda kodunu açsa birazız. Uzun telefon bulsa kodunu bilelim. Kodunu açsa söyüncüsünü birip şu adamdır. Razı kılasınlar. Telefon da olasınlar. Birin bir, 100 bin birin bulanı. Ha, yok. Topuğun adamı razı kılın. Kanı followerlar, ahirgiden aldın gibi arası olu mu? Berker Opki Madonna dişler cemlenmesi. 300 bin isim, kanı kiyeldi, ahirgiden aldın gibi aramız. Kanı, halallaysan Paloğun Mekke'm ahir gece. Katta kurban andak, Dilşat Paloğun'la deki. Kana Dilşat Paloğun Mekke'm bulin. Kana Şerbik, Elbik, Alçınbikler köpkerisinin ahir giden aldın gibi arası olu mu? Kana Dilşat Paloğun Mekke'm bulin. Katta kurban andak soy, Dilşat Paloğun'la deki. Kana Mekke'm bulin. Umadını versin. Aman bulsun, sağ bulsun. Umadlarını versin. Tort kem bilik Madonna dişler cemlenmesi üstü 300 miysim. Bugün ki Umeyrifler köpkerisinin ahir giden aldığın gibi merres alımı ki. Samarkand katta kurban aldaklı balvanı Dilşat Paloğun amadlarını versin. Dilşat Paloğun. Katta kurbandan Bahram Hoca gemizliğin saçken amlatları bilen. Amadlarını versin. Amadar versin. Hazır ki ahırda giden aldın gibi merremiz ki Dilşat Paloğun katta kurban Andakning polvoni. Bahrom Hojibovimizning Sashka nomlotlar bilan oxirgidan oldingi marramizga tashladi. Ovozlarni bersin. Qasr e'lon qilamiz. Texnika traktor takani zo'rini olingda. Zo'rini sog'lomini oling. Takani butunini olinglar, yigitlar. Hoş. Palvonlar, palvonlar, traktör to'xtatib turingda. Mana to'y sohiblarini bitta iltimosi, to'y qilishdan maqsad elda ko'pda duosini olish deyapti. Palvonlar chartoqqa kelinglarda.
Ahır taşlanışta aldım bana şu toy digeleri köptü doğasını alayım niyet kıyan egen. Geleyler palvanlar. Ama palvan 100 beye çartoka geleyler köpçelik bulup bir dua kılayım bana şu toy digelerini. Bana toy digelerini bir niyeti var egen. Bana şu toy kısak, elgi yurtke toy versek, elde yurtta köptü doğasını alamız. Palvanlarda, otbozlarda, köpkerini, muhlislerini, aşaddi muhlislerde doğasını alamızın niyet kıyan egen. İlahım niyetleri hasıl bulsun, muratları hasıl bulsun. Keleyler, palvallar. Köpçelik bulup bir duan kıleylik ha. Bugün bana şu köpkarımızı çıralı götürdü. Özlerini bir minnet hizmetleri bile hizmet kılgın. Bizi Kadırdan ülkemiz, Alişer 24 YouTube kanalı admin Alişer Kandaharov ki. Kola verse Katta Korgon, tümanı içki işler hadımları ki. Rahbariyeti ki, Milli Güverdiye kadınları rahbariyeti ki. Şunun bilen bir gelikti, bana teknikası hizmet kıptırıptı. Reis boğumuz gen min rahmet, teke taşlayotken yiğitler gen minden min rahmet. Medisina kadınları gen bana şehirde hizmeti, medisina kadınları gen kata gen teşekkür. Keleyler yiğitler, niyet kigen egen toy egeleri. Bana şu toy ballarda bir dua kılaylık. Keleyler, bana şu ahirgi merremiz salımı, ahirgi merre çapılıştan aldın. Dua kıleylik, bana şu toy sahibleri niyet kıyana gen. İlahi amin. Alamlarını bir kemi göz yaratken Allah özünü yüzünü uluğlu giyiyor, saltanatini büyüklükü kadar özünge çeksiz hamdu sanalar, çeksiz şükranalar bulsun. İki alamda sarvarı, sarvarı kainat peygamberimiz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemge durudu bir adetler, salavat-ı şerifler bulsun. Bugün toy kılgen, ihsan birgen bana şu umiruflar sılalasıge, Curaklakim, Cahangircan, kola verse Sadıkcanlarge, şunun bilen bir gelikte bana toy ballarımız, Şerbekcan, İlbekcan, Alçınbeklerge, Allah umurlarge, rızlarge, kesmikarlarge, horadanlarge, oylamagen, kütmagen coydan, gaybıdan, halalıdan barakatlar versin toy ballarımız, elde yurtga hizmet kıladigen, yurtta sorab duradigen acayip insanlar bolsun. İlahım, bugün toydan ortgani keyingi toylar gebiyorsun. Keyingi toylarda, yaş günlerde görüşü çamamızga nasip kısın. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve l'akıbatu lilmuttaqin ve salatu ve salamu ala rasulihi Muhammedin ve alihi ve ashabi hecmain. Bir rahmetike ya rahman rahimin. Hoş geldiniz hamalarin. Baskigen kadarların Allah acır bitsin. Ahir. Kale, Şerbikcan, İlbikcan. Alçınbikler köpkarısının ahire. Traktördeki yiğitler. Hemen iş kızıl meyken çürüyün de boyayı taşlayın yakin ağzını çıkarın çürüyün bir de. Boyayı yakin uzakını. Çürüyün çürüyün çürüyün. Uzun çıkın boyayı takı taşlayın. Şakir eki. Nazarat kılın takı yerine çıksın. Bitti bir ihman kafa bulmasın biz de aldığımız gibi. Takını yıldırdı dese yaşken bir işitmeyizler eki. Eki. Takını yerine taşlayınlar. Maylı mı? Takını 100% yerine taşlayın. Toyxonani otib o'sam bir guruh tashlamay tuqay. Emindan yaxshiga eshitmaysizlar. Shuncha yilda ichida yuzlaring shu o'tqilaman yerga tushmasa. Bo'ldimi akalar? Ming rahmat. Hammasini hozirgacha hech kim shikoyat qilib kelgani yo'q. Oxir polvonlar, oxir. Bir toy. Usti 250 ming so'm oxir. Qani? Umiruflar ko'pkarisining. Cahaklakim, Cahangircan, Sadıkcanlar köpkerisinin yakırı. Şerbikcan, İlbikcan, Alçınbikler köpkerisinin yakırı. Ana ahır palvanlar, ahır. Toy sahipleri ki toylar köp, toylar mübarek olsun. Cahangircan, şimdi bana köp, akelerimiz, muhlislerimiz sorup koyma yaptı. Ukejon toy qullo bo'lsin. Alloh xonadonlaringga, kasb-kor tijoratlaringga Alloh baraka bersin. Ilohim, mana shunday chiroyli to'ylar bekor qilaman aytib qo'y.
bitta sarga bitta to'ray yarim soat chopilyapti. Yo'q. Oltinbek tashla takani. Oltinbek takani tashla. Oltinbek takani tashla. Ha, yo'q, takani tashla Oltinbek. Bekor qaytadan tashing. Oltinbek. Sen el oralab takat uloq chopadigan polvonsan, o'zingni yib ko'rdingmi shu narsani? Ha? Takani orting, yerga tushsin taka. Yerga tushsin taka 100%. Traktor keling. Takani tashlay. Traktor tezlashtirib takani olingda. Bu traktorda orqasidagi akalarga ming gapirdim, ha? Ming marta aytdim. Shuncha qilganlaring bir tin qilib endi xalqni so'kishini eshitasizlarmi, qarg'ishini olasizlarmi? Takani yerga tashlanglar deyapman. Kimni peshonasiga bitgan bizni shu olsin. Kim tashaganda ham, kim mana shu oxirgi marra solganda ham menga bir so'mlik foydasi yo'q. Men bu to'yni halol o'tkazaman deb kelganman. Menga kechqurun ijtimoiy tarmoqda xalqni nafratiga qolish kerak emas. Ha, traktordagi akalar. Yerga tushsin taka. Taka yerga tushsin. Alisher kamerada yaqinlashtirib olib turdi. Yana ildiradigan bo'lsa men boshqacha gaplashaman. 10 marta ildirsang ham qaytaraman aytib qo'y. Jahongirjon, mana yana qo'ymayapti muxlislar, shu yerda aytib beraman. Bu hayot aslida shunday yaralgan. Doimo aytganing bo'lavermaydi. Ey shodon kuningda yurakdan kulsang, hamma ham qo'shilib kulavermaydi. Atrofingda yolg'iz do'stlaring emas, mayliga xonimlar aylanib yursin. Faqat u ortingdan tosh otguvchi emas, bor desa degidek mard dushmaning bo'lsin. Mayliga falakning bir qora kuni, sendan tanishlaring yuzini bursin. Tilagim, niyatim dunyoda sen aziz bilgan insonlar hamisha mana shunday yoningda tursin. To'ylar muborak bo'lsin! Qara oxir chopilayotgan polvonlar, oxir! Umarovlar kattasining oxiri! Jahongirjonning farzandlari Sherbekjon, Elbekjon, Sodiqjonning farzandlari Olchinbek ko'pkarisining oxiri. Bir toy 250 ming so'm. Mana, doktor bova ko'ryapsizmi? Yerga tushgan taka mana shunday aylanadi. Tepasidagi tuproqni qarang, uni changni qarang. Ha! Chiroyimizga baland qo'ying. Toy toyday bo'lsin. Bugun katta qo'rg'onda toy. Jumor fermerdan toydi sigaret keskil 450 lik bo'ldi. Qanoqir! Qani toy! Qanoqir! Katta qo'rg'on polvon deb Bekzod polvonlardagi qanoqir! Qani toy! Olini bersin! Bugungi Umarovlar ko'pkarisining qahramoni Samarqand katta qo'rg'on polvon tepaning polvoni Bekzod polvon omadini bersin. Bekzod polvon. Samarqand katta qo'rg'on polvon tepa. Bekzod polvon bo'ldi bugun ko'pkarimizning qahramoni. Omadlarini bersin. Bir toy 450 ming so'm. Omadini bersin.
Omonlar bo'lsin. O'zining bo'y o'g'illari Qahorbekning bo'ying nomlotlari bilan bugungi ko'karimizning qahramoni Bekzod polvon omadlarini bersin. Mana polvonlarimiz jalbi qilyapti. Mana chekin olib ketinglar Bekzod. Sherzod, chekin olinglar. Yaxshi niyatlar arafasida turgan Xudo xolasa chempionat ko'pkari berish niyat qilgan Bekzod polvon. Samarqand katta qo'rg'on polvon tepaning polvoni Bekzod polvon omadlarini bersin. Bir toy 450 ming so'mga. O'g'li Qahorbekning bo'ying nomlotlari bilan bugungi ko'pkarimizning qahramoni Bekzod polvon bo'ldi. Bitta qarsak bo'lsin.